أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل إسلام أهل إيمان عزيز مهمانلر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوش geldiler. Allah ke hamd bo'lsin. Yaratgan Rabbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge adamlar gelip "Ey Muhammed" dediler. Ular hali iman keltirishmagan edi. "Ey Muhammed, Rabbingizni bizga vasf etib bering. U o'zi qayerdan tug'ilgan? Uni otasi kim? Onasi kim? Rabbingiz nechta o'zi?" Allohi tabaraka va taolo oyatida marhamat etdi. "Ayting, ey Allohning rasuli. Qul ayting, ey Allohning rasuli, huvallohu ahad" dedi. "Allohni yagona deb ayting" dedi. Ana shu yerda mufassir ulamolar aytadiki, yagonaligi sanoq jihatidan emas degan. Bilamizki, tartib son bor, sanoq son bor. Allohi tabarak va taoloning yagonaligi sanoq jihatdan emas degan. Masalan, assalomu alaykum, va alaykum assalom, yaxshimisiz, tuzimiz, bir-birimizni sizlaymizu, Allohga kelganda sansiraymiz. Hech e'tibor berganmisizlar? "Ber Alloh" deymiz. "Ber. Bering Allohim" demaymiz. Uni bitta sababi bor. "Siz" so'zi bizni tilimizda ham hurmatga ishlatiladi, ham ko'plikka ishlatiladi. Alloh haqida ko'plik ma'nosini aytib bo'lmaydi. Sabab nimaga? "Qul huvallohu ahad" sabab. Ayting, ey Allohning rasuli, Allohni yagona deb ayting. "Allohu samad" deb ayting, Allohni behojat deb ayting. "U siz, bizni ishimiz tushadi bir-birimizga, umuman bandada bir-biriga iltimos qilishi bor." Lekin Alloh iltimos qilmaydi. Nega iltimos qilmaydi? "As-samaddur" u, behojatdir. "Lam yalid va lam yulad" u, tug'magan, tug'ilmagan ham deb ayting. Iroqda, Basrada bir voqea bo'lgan ekan. Bir nasroniy zodagon yashagan ekan. Nasroniy ekan, xristian ekan. Juda ham bir katta badavlat odam ekan. Shuni yakka yolg'iz o'g'li bor ekan, merosxo'ri. Shu o'g'li haligi zodagonni, badavlat insonni bo'yi-bo'yiga barobar bo'lib voyaga yetib yoniga kirgan paytida Allohni taqdiri bilan haligi bolasi olamdan o'tib qopti. Alloh undan aslasin. Bechora zodagon xilvatga kirib ketibdi. Odamlar hayron, nima qilishni bilmaydi. Ota hech kim bilan gaplashmaydi, xilvatga kirib olgan. 3 kun o'tiribdi, 4-chi kun chiqib kelib, "Birodarlar, men la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh, alhamdulillah musulmonlardan bo'ldim. O'g'limni ham musulmon dinida ko'mamiz" deb qopdi odamlar. Bu jinni bo'lib qopdi bu. O'g'li o'lib aqli toyib qopdi buni. "Nega unaqa qilyapsan?" desa, haligi zot aytarmish. "Birodarlar, siz biz aytgan Masih Allohni o'g'li degan gaplar yolg'on ekan. Hazrati Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga tushgan oyat lam yalid va lam yulad haq ekan. Agar Alloh birovdan tug'ilsa edi, Allohni o'zi tuqqan bo'lsa edi, meni yagona farzandimni olmasdi" degan ekan. "Lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad" ayting, ey Allohning rasuli, unga hech kim teng bo'lmaydi deb ayting. Hech kim unga teng kelmaydi deb ayting. Kitoblarda
من قرأ إذا زلزلت الأرض زلزالها تعدل له نصف القرآن، ومن قرأ قل يا أيها الكافرون تعدل له ربع القرآن، ومن قرأ قل هو الله أحد تعدل له ثلث القرآن. رواه الترمذي. كم إذا زلزلت الأرض زلزالها سورسن أقسى قويا قرآن كرمني يرمن أقيقن جتين yaplarını qarayın. İza zulzilatni oqsa go'yo Qur'oni Karimni yarmini o'qiganiga teng. Kim qul ya ayyuhal kofirunni oqsa go'yo Qur'oni Karimni to'rdan birini o'qiganiga teng. Kim qul huvallohu ahadni oqsa go'yo Qur'onni 3dan birini o'qiganiga teng. Ya domla, 3 marta qul huvallohu ahadni oqsak Kur'an'ın hemesini okuyan bölümümüz mü? Ha braderler, 3 mette kul huvallahu ahadni oksak, 4 mette kulyanı oksak, 2 mette izazul ziletni oksak, Kur'an'ı kerimini, berini okuyan bölümler ekemiz. Bu geplerini tanıda gepirişimizde bitti sebebi var. Muhterem azizler. Tanıda durup Allah'ın namını zikir edip, Tongda turib Alloh tabarak va taoloning kalomida o'zini qandoq vasf qilgan bo'lsa, o'zini qandoq bayon etgan bo'lsa, shundoq tilga olsak, dilga olsak, Alloh gunohlarimizni kechirar ekan. Alloh barakotlar berar ekan. Alloh fayzlar berar ekan. Alloh hidoyatlarga boshlar ekan. Ey Allohim, nomingdan aylanaylik. Iloho Allohim, qalblarimizga nomingni jo etgin. Günahlarımızı keçirgin, bir yetken nametlerini ziyade etkin. Allah'ım, bütün alemdeki mümin Müslümanını sahlegin. Katar'da bizi yurtimizi yem esregin. Saniyen Hazret Peygamberimizge, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge, durudu salavat ve salamlarımız bulsun. إذا تزوج العبد لقد استكمل نصف الدين فليتق الله في نصف الباقي ينا يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ينا شنقوه شكرا فرقان شهد إسلام بارتور ما نالس وشرها حزرة پیغمبرمز رسول الله صلى الله عليه وسلم من همت اتدلر Agar bende turmuş kursa, agar bende üylense, dinini yarımısını doldurupti. Azammez, köpenmez, yarımısını doldurupti. Kalgen yarımı hakkı da Allah'tan korksun. Ulema itedi. Üylenmeğlük, turmuşke çıkmağlık dinini yarımısıdır. Peygamberimiz ayetiye ettiler ki o yarımısıdır. Ya eşitliyiz mi? Namaz okuyan adam dinini yarımısını kıttı. Roza tutken adam dinini yarımısını kıttı. Hacge bargen adam dinini yarımısını kıttı. Zakat bergen adam dinini yarımısını kıttı. Yok yok yok. Üylengen adam dinini yarımısını kıttı. Uzatılgen adam dinini yarımısını kıttı. Nazik tamamı. Yok men üylenmeyim ben. Men turmuşka çıkmayım ben deyip basa dinden çıkıp gitip alalı. Ataydan etse şu yapma. Yok men uylanmayım ben. Turmuşka çıkmayım ben. Sebep. An-nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Nikah meni sünnetim. Meni yolum dediler Peygamberimiz. Kim bundan boyun tablasa, baş tartsa meni ümmetimmez dediler. Raderler nikah ciddi nerseyken. Ondan baş tartıştık. Dinden çıkış bilen hatta beraber etilgen eken. Bu bir tamamı, ikinci tamamı. Muhterem azizler, toy şunaqa bir uluğ, mübarek nerse iken ki, mesela, toyga aytishni, toyga aytish haqidagi bobda keltirilgan ma'lumotlarda shunaqa mazmunlar bor. Kim valimaga aytilsa, mana shuning otini valima deydi. O'g'il uylantirsa, qiz uzatsa yozadigan dasturxonni valima deydi. Valimaga aytilgan odam uzursiz, sababsiz kelmasa go'yo o'tgan payg'ambarlarga va menga gunohkor bo'pti degan hadislari bor ekan. Birodarlar, to'yga aytilsa jiddiy qabul qilish kerak ekan.
yoki alhol uzrini aytish kerak ekan. Uzr falon joyga taklif edik. Endi qiziq joyi. Xo'p, bora olmadik to'yga, imkon yo'q ekan. U aytibdi, bu aytibdi. 3 kundan keyin, 1 haftadan keyin, 1 oydan keyin boring, yana 3 oydan keyin. Ko'rib qolsangiz falonchi, assalomu alaykum, uzr, biz to'yga bora olmadik. Bollar baxtli bo'lsin, to'y muborak bo'lsin desa bo'ladi. 3 oydan keyin tabriklasa bo'ladi. 9 oydan keyin ham tabriklasa bo'ladi. Buni teskarisini eshiting, qiyos uchun aytamiz. Qiyos uchun, taqqoslash uchun. Ta'ziyaga, ta'ziyaga 2 marta borish makruh, 1 marta boriladi ta'ziyaga. Yaqinlar, qadirdonlar, hassakashlar boraveradi. Lekin umum xalq ta'ziyaga 1 marta boradi. Bu bir, ikkinchidan. 3 kun o'tdimi ta'ziya? 4-chi kuni, 5-chi kuni, 6-chi kuni bir oydan keyin ko'rib qolsangiz o'sha odamni, bormagan bo'lsangiz, falonchi otangiz o'tibdilar, Alloh rahmat qilsin. Onangiz o'tibdilar, Alloh rahmat qilsin. Ta'ziyamni qabul qilsin desa makruh bo'ladi. Ey birodarlar, 3 kun o'tib ketib bo'lgan ta'ziya bildiradigan kunlar. Ta'ziya bildirgandan keyin, ta'ziyani kuni o'tgandan keyin ta'ziya bildirmaydi. Unda nima qiladi? Unda uzr aytadi. Bir oydan keyin ko'rishib qolsa, 2 oydan keyin ko'rishib qolsa falonchi, otangiz o'tibdilar, meni uzrimni qabul qiling, men bora olmadim deydi. Lekin ta'ziya bildirmaydi. O makruh bo'ladi u. Birodarlar, odamni esiga solavermaydi buni. To'ynichi, to'yni tabriklasa bo'lar ekan. Va uchinchisi, asosiysi, kitoblarda aytibdiki, Allohi taborak va taolo bandasini adolatiga olib qolsa, Alloh asrasin, adolatiga olishda hech kim chidalmaydi, hech kim turib bera olmaydi bu ishga. Alloh taborak va taolo bandasini adolatiga olsa, agar olgan nafasiyu chiqargan nafasiga javob beradi degan. Voy o birodarlar, bu jiddiy gap bu. Qaysi birimiz javob bera olamiz uni? Olgan nafasiga, chiqargan nafasiga javob berar ekan. Bandam, senga nafas berganman, nima qilding? Sen nafasingni chiqartirganman, nima qilding deb qolar ekan. Lekin Allohim adolatiga olsa, bandasini olgan yoki chiqargan nafasiga javob berar ekan-ku, bir narsaga javob bo'lmas ekan, savol bo'lmas ekan. Elni, yurtni oldiga o'g'il uylantirib, qiz uzatib yozayotgan dasturxoniga savol javob berilmas ekan. Shu kitobda yozilgan. Qancha mahsulot qo'ysa qo'y, qancha yaxshilikni qilsang qil, elga, yurtga o'g'il uylantiryapman, qiz uzatyapman deb dasturxon yozganga savol javob yo'q ekan. Yana aytadi. To'yga kelganda valimani ovqatlaridan tanavvul qilishlik tabarruk deyiladi. To'yga kelganda valima, mana shu to'yni ne'matlardan yeyishni otini tabarruk deyiladi. Bu bir tomoni edi. Ikkinchi hadisda Hazreti Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat etar ekanlar, yigitlarni ko'rsalar, bo'ydoqlarni ko'rsalar aytar ekanlar: "Ey yigitlarni jamoasi, ichingizdan qaysi biringiz xotinni eplay olsa uylansin." E'tibor bering. "Ey yigitlarni jamoasi, ichingizdan qaysi biringiz xotinni eplay olsa, ya'ni boqa olasanmi? Uy joying bormi? Qo'lingda bir kasbi hunaring bormi? Salomatmisan? Sog'liging to'g'ri keladimi?" Mana shu odamlarga uylanish vojib bo'lar ekan. Uylanmay yursa-chi, kitoblarda Allohi taborak va taologa yer yuzida shu hadis keltirilgan. Hadisni mazmunini aytyapmiz, vaqt e'tiboriga ko'ra. Allohi taborak va taologa yer yuzida bo'ydoq yurgan kimsadan, turmushga chiqmagan, toq o'tayotgan ayoldan ham yomon ko'ringuvchi kimsa yo'qdir degan ekanlar. Birodarlar, yer yuzida hazil gunohkor bormi? Hazil yomon bormi? Lekin o'sha yomon gunohkorlarning ichida Allohi taborak va taologa yomon ko'ringanlari bo'ydoqlari ekan.
Endi masala shuki, uylanmagan bo'lsa, turmushga chiqmagan bo'lsa, yuqoridagi shartlar topilsa, unga uylanish vojib bo'lar ekan, turmushga chiqish vojib bo'lar ekan. Yuqoridagi shartlar topilmasa, xotinni evlay olmasa, iqtisodiy imkoni, moliyaviy imkoniyati bo'lmasa, bunga uylanish makruh ekan. Xotinni qiynaydigan bo'lsa, zulm qiladigan bo'lsa, unga uylanish harom ekan. Lekin shunaqa voqealar bo'ldiki, mana pandemiya sababli qancha odamlar beva qoldi, qancha odamlar tul qoldi. Ularning masalasi nima bo'ladi? Ularniki kitoblarda xotin ko'rgan erkak, er ko'rgan xotinni ixtiyori o'zida ekan. Unga arz qilinar ekan, havola etilar ekan. Havola etishni odobi. Otasi bo'lsa, onasi bo'lsa, otajon, onajon, Allohim toqimish, Allohim yagona yemish, qolgan bandasi hammasi juftimish, yaratilgan narsalar hammasi juftimish deyiladi. Uylaning ota, uyla erga teging ona deyalmaydi. Agar farzand bo'lsa. Aytadiki, Robbimiz yagona ekan. Robbimizni jufti yo'q ekan der ekan. Endi havola etilayotgan odam inomi ixtiyori agar qo'zg'asa shuni xo'p der ekan. Agar e'tiroz etsa, yo'q uylanmayman desa, u zo'rlanmas ekan. Shunaqa bir voqea bo'lgan ekan. Hazrati Mavlono Sheyx Sa'di Sheyrozi degan bir zot o'tganlar. Hozirgi Eronni Sheyroz degan yerida. Bu zot 128 yil umr ko'rgan ekanlar. 128 ga kirgan ekanlar Hazrat Sheyx Sheyrozi. Sa'di Sheyrozi. Yoshlari 110 dan o'tganda ayollari o'tib qolgan ekan. O'zlari yosh ko'rinar ekanlar, salomat ekanlar, shogirdlar, murtlar. Taqsir. Alloh yagonadir. Bandasi juftdir. Alloh behojatdir. Bandasini hojati bordir. Siz uylaning taqsir. Hali yoshsiz, sizni ahvolingiz yaxshi, yoshingizga nisbatan andoq, mandoq desalar, Hazrat Sheyx Sa'di uylanmayman deb qoptilar. Ya taqsir, nima deyapsiz? Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylanmayman deyishdan qaytarganlar. Hazrat Sheyx aytarmishlar. Birodarlar, meni uylanmasligimiz sababi o'zimni yoshim katta bo'lsa ham yoshini xohlaydi ko'nglim. Yoshini xohlaydi, qiz bolani xohlaydi. Qiz bola meni xohlamaydi. Shuning uchun uylanmayman degan ekanlar. Birodarlar, bu borada havola etilishini sababi shudur. Xulosa shuki, birodarlar, imkoniyatimiz bor odamlar to'y qilaylik ekan. Imkoniyatimiz bor odamlar qiz uzataylik ekan. To'y yaxshi narsa ekan. Allohim to'ylari bo'layotgan yoshlarini baxtini bergin, saodatini bergin, iymoni iqbolini bergin, bir-biriga mehrini, muhabbatini bergin. Otasiga ham, onasiga ham minglab rahmatlar bo'lsin bularni. Mana bo'lar ekan-ku, 100 kishi bir kun ovora, 200 kishi ertasi kun ovora, mana kelishib qilsa bo'lar ekan-ku. Allohi taborak va taolo mana boshidan go'zallik bilan, maslahat bilan, birdamlik bilan, yakdillik bilan boshlanibdi. Hayoti ham go'zal bo'lsin. Hayoti ham birdam bo'lsin. Muhtaram azizlar, hoji buvalarni, hoji onalarni gapirish bu baxtdir. U bular bir piri badavlatdirlar. Allohim piri badavlatlikka barchamizni yetkazgin. Qur'oni Karim oyatlaridan o'qiymiz. Duolarni aytamiz. Jamoatlarga ruxsatlarni qilamiz. Oshlarni yeb bo'lgandan keyin bir-birimizni kutmaylik. Malolliklar yetmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
Allahu's-Samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu's-Samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu's-Samed. Lem yelid ve lem yulad ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين